Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 21 fevral 2024 yil. Kapitallar sotuvda. Telefon nomeri mana shu. Akamizga aloqa chiqasizlar. Hammasi o'ynab uchadi. I uydan uchirib beradi. Kapitallar dahshatlar mana sizlarga. Agar uydan uchirib olaman degan akalar bo'lsa, yo'qsa Telegram kanaliga o'tish esdan chiqmasin. Borib uchirib ko'ra olasizlar. Adresi Haqlabod, Namangan Haqlabodda 12tasini 4 million deyapti. 12tasini 4 million deyapti. Tushunmagan joylar, tushuntiramagan joylar kelishasizlar borib. Hammasi lekin uchib o'ynaydi. Hammasini taydan uchirib beraveradi. Qizil to'shlari jupagan, mayadagi oqlari bor, qo'yganlari ko'rib turganlar. Modasi o'tdi qattiq deyapti modasini. Nari kamroq